Yurtdoshlar, shu qizim Mubinaxon yuragi kasal. Toshkentga ham olib bordim, Farg'onaga ham olib bordim. Hindistonga olib boringlar deyapti. O'pkasiga o'tyapti. Bu qiz bola, o'g'il bola bo'lsa ham bu mayli. Men ham ayol kishiman. Shu qizimga yordam beringlar. Bizdan qaytmasa, Xudodan Otam qaytsin. ketdi u tomon. Shuni joniga Onam yordam beringlar. ketdi bu tomon.